Nima sababdan erkaklar ayolini jins aloqada xohlamay qolishadi? Bugun shu haqida gaplashib o'tamiz. Qana bo'lmasa boshladik. Sizda jins aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jins aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga Soft Men Spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jins aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft Men Spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft Men Spray prolongatorni O'zbekistonning istalgan dorixonalaridan so'rashingiz mumkin. Birinchi sababi bu ayoli bilan erkaklarni tez-tez aytishib qolishi, ya'ni kelishmovchiliklar. Tez-tez bo'lib turadigan kelishmovchiliklar oilada. Bu sizning jinsiy hayotingizga juda katta ta'sir qiladi. Bir-biringizni xohlamay boshlaysizlar. Ya'ni jinsiy aloqa yoqmay boshlaydi. Keyingisi ayolni o'ziga e'tibor bermasligi, gigiyenasiga e'tibor bermasligi, figurasiga e'tibor bermasligi. Keyingisi bu albatta erotik suhbatlar bo'lmasligi. Ha, keldingmi? Yot. Ishni bajar, tamam. Ayol, na ayoli, na eri bir-biriga erotik gaplarni aytishadi, erotik suhbatlarni qilishadi, ya'ni ehtirosni oshiradigan. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Keyingisi bir xillik, ya'ni jinsiy hayotda bir xillik. Bu degani bir xil poza, ayol yotadi, eri ustidan keladi, qiladi, bo'ldi. Bir xil, kundash hol kunda. Shunaqa qo'shiq ham bor edi-ku. Bir xillik. Bir xil poza, bir xil xona, bir xil joy, bir xil gaplar, bir xil harakat, hammasi bir xillik. Buning uchun yechim bor. Hozirgi kunda har xil narsalar chiqib ketgan. Mana oddiy narsa. Mana shu kubiklar. Har xil kubiklari bor. Bu sizni bir xillikingizni yo'qotadi. Bir-biringizga bo'lgan ehtirosni oshiradi. Ya'ni har xil pozalarda masalan tashlaysiz, har xil poza tushadi. Bir kun mana shuni qilasiz, ertagisi boshqa. Ya'ni jinsiy hayotingiz o'zgarib turadi, boshqacha bo'ladi. Bir xillikdan o'zgarasizlar. Va bir-biringizga bo'lgan xohish, jinsiy aloqa qilish ortib boradi kundan kunga. Kimga bu kubiklar qiziq bo'ladigan bo'lsa, jinsiy hayotingizni raznobrazniy qilaman desangiz, pastda opisaniyada ma'lumot qoldiraman. Bu haqida Telegramda yozishingiz mumkin, batafsil ma'lumotlarni berishadi. Keyingi sababi bu erkaklarda testosteronning tushib ketishi. Testosteron tushib ketadigan bo'lsa, jinsiy aloqaga xohish pasayib ketadi, jinsiy olat yaxshi turmaydi, erta boshlanish, shunaqa muammolarga duchor bo'lasiz. Testosteron qachon tushib ketishi mumkin? Birinchi navbatda kam harakat, ortiqcha vazn, noto'g'ri ovqatlanish va kasalliklar natijasida. Hali bundan to'xtalib o'tamiz. Mana shular natijasida testosteron tushib ketishi mumkin. Albatta, do'stlar, bu testosteron erkakni erkak qiladigan gormon hisoblanadi. Agar testosteron pasayib ketsa, hozir aytgan belgilar ham sizda boshlanadi. Shuning uchun agar testosteron tushib ketadigan bo'lsa, maslahatim androlog shifokorga uchrashib, endokrinolog, androlog shifokorga uchrashib, tekshiruvlardan o'ting. Buni to'g'rilasa bo'ladi. Keyingisi bu surunkali kasalliklar, qon tomir sistemasida muammolar, moyakning kasalliklari, qandli diabet kasalligi. Boy aytganimdek, testosteron tushib ketishi mumkin. Qandli diabetda ham, yurak qon tomir sistem kasalliklarida ham, moyakning kasalliklarida ham, varkatsiyellik kasalligida ham, moyak yallig'lanishida ham, bularda ham mana shu holat kuzatilishi mumkin. Undan tashqari, prostata bezi kasalliklarida ham shu holat kuzatilishi mumkin. Do'stlar, bularga yechim hozir aytib o'tgan muammolarni to'g'rilasakgina bizlar mana shu narsaga yechim topgan bo'lamiz. Ayollar o'ziga qarasa, gigiyenasiga e'tibor bersa, yaxshi shirin so'zli bo'lsa, yaxshi kutib olsa erini, erlar ham yaxshi gaplasa, shirin so'zli bo'lsa, har xil pozalardan foydalanib tursanglar, surunkali kasalliklaringiz bo'lsa, surunkali kasalliklarni davolab, testosteron tushib ketgan bo'lsa, testosteronni davolab, infeksiya bo'lsa, uni davolab, o'zingizni hayotga qaytarishingiz kerak.
Albatta, jinsiy aloqa er-xotin o'rtasidagi, er-xotinni birlashtiradigan narsa hisoblanadi. Albatta, buni yaxshilasangiz, hayot sifatingiz ham yanada yaxshi bo'ladi. Manimcha, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Hammaga kattakon rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. Qaytgancha, bizani Telegramda ham kuzatishingiz mumkin. Pastda silkasini qoldiramiz Telegram kanalimizni. Albatta, o'tib, u yerga ham obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin.